Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Bugun dushanba. Hurmatli ko'rmanlar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Xalqaro qalamkashlar Uyg'ur markazining sobiq qurg'uvchilaridan biri va yozuvchi, Uyg'urlarning hurlik uchun bir umr kurash qilgan Sharq Turkiston mustaqillik harakatining harmas jangchisi, vatanparvar ustozimiz Abdurashid Hoji Kerimi 2026-yili 24 yanvar shanba kuni kechda Shvetsiyaning Stockholm shahrida 83 yoshida biz bilan vidolashdi. Abdurashid Hoji Kerimi 1943-yili Qashqarda tug'ilgan, 1949-yili Xitoy ishg'olidan keyin vatanning mustaqilligi va hurlik uchun kurash qilish yo'lini tanlab, Sharq Turkiston miqyosida shiddat bilan kengayotgan, necha minglagan a'zosi bo'lgan Sharq Turkiston Xalq inqilobi partiyasiga qatnashgan. Sharq Turkiston Xalq inqilobi partiyasi mamlakat miqyosida qo'zg'olon ko'tarishdan burun mazkur partiyaga qarata tajovuzchi Xitoy keng ko'lamli bostirish ilib berib, mazkur partiyaning 100 mingdan jiq a'zosi tutqun qilingan. Bu partiyaning Qashqardagi markazining a'zolaridan Oxunov boshliq bir guruh a'zolari bilan tajovuzchi Xitoy armiyasi orasida 1969-yili 8-oyning 23-kuni Qizil suvning Qorajo'l yezisida to'qinish yuz berib, mazkur to'qinishda Xitoy armiyasi qattiq qarshiliklarga duch kelgan va og'ir chiqimdor bo'lgan. Abdurashid Hoji Kerimi ana shu voqealarning bevosita qatnashchisi va shohidi bo'lib, ayni vaqtda Sharq Turkiston Xalq inqilobi partiyasining minglagan a'zolariga 1978-yili Qashqarda sud ichilib, 100 ga yaqin a'zosi o'lim hukmi qilingan, minglagan kishi turmalarga yo'llangan bo'lib, marhum ustozimiz Abdurashid Hoji Kerimi osh qatimliq sudda 15 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Jazo muddati to'shqandan keyin Xitoyning nazoratidan qutulolmagan. Vatanning mustaqilligi va millatning hurligini o'ziga vazifa deb bilgan Abdurashid Hoji Kerimi 1995-yili vatanni tark etib Shvetsiyaga kelib yerlashgan. U muhojirat hayotida vatan millat uchun fidokorlik bilan xizmat qilgan bo'lib, marhumning hayot vaqtida o'zi shohid bo'lgan voqealarga asosan Qorajo'ldagi jang degan kitobi Taklimakon Uyg'ur nashriyati tomonidan nashr qilingan. Marhumning vafoti munosabati bilan Dunyo Uyg'ur qurultiyi ustozimiz va peshqadam inqilobchi Abdurashid Hoji Kerimiga Allohdan rahmat tilaydi. Oilasi va yaqinlarga, shundaqla Sharq Turkiston da'vosi yo'lidagi barliq sabdoshlarimizga sabr tilaydi. Mushu oyning 24-kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyi ijroiya komitetining kengaytirilgan yig'ini ichilib, 5-fevral G'ulji voqeasini xalqaroda keng ko'lamda xotirlash va oldimizda kelayotgan Ramazonlik xizmatlarni yaxshi ishlash to'g'risida chaqiriq qilgan. Dunyo Uyg'ur qurultiyining tashkil ishlarga mas'ul muavin raisi Abdurashid Abdulhamidning riyosatchiligida ilib berilgan bu yig'inda qurultay raisi Turg'unjon Alovuddin va boshqa rahbarlar qurultayning oldingi 2 oylik xizmat dokladini sungandan keyin qurultayning har qaysi komitet va qurultay hamkorligidagi tashkilotlar o'zlarining dokladlarini sunish bilan birga 5-fevral G'ulji voqeasi munosabati bilan ilib boradigan namoyish va har xil norozilik faoliyatlarini o'ttirib qo'yishgan. Mazkur yig'inda qurultayning chaqiriqiga ovoz qo'shgan tashkilotlar 5-fevral G'ulji voqeasi munosabati bilan Germaniya, Norvegiya, Shvetsiya, Kanada, Yaponiya qatorliq davlatlarda namoyishlar va O'rta Osiyo davlatlarida nazar va duo tilovat faoliyatlari o'tkazilganligini bildirishgan. Dunyo Uyg'ur qurultiyi bu munosabat bilan maxsus chaqiriq e'lon qilgan bo'lib, qurultayning chaqiriqida mundaq deyilgan: 1997-yili 2-oyning 5-kuni Sharq Turkistonning G'ulji shahrida maydonga kelgan 5-fevral G'ulji voqeasi xalqaroda xili zo'r ta'sir qo'zg'agan va Uyg'ur xalqining yuraklarining cho'nqur qatlamida g'urur va milliy uyg'onishning julosini uyg'otgan bo'lib, bu munosabat bilan har yili dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur tashkilotlari va Uyg'ur jamoatlari xuddi 29 yil burunqidek hayajon ichida G'ulji inqilobining 29 yilligini xotirlash va G'ulji shahidlarini yod etish uchun butun dunyo miqyosida Xitoy hokimiyatiga qarshi norozilik namoyishlarini va turli shakldagi xotirlash faoliyatlarini o'tkazishga jiddiy tayyorlik qilmoqda. 5-fevral G'ulji voqeasidan keyin mayli xalqaroliq kishilik huquq tashkilotlari bo'lsin yoki Dunyo Uyg'ur qurultiyi boshchiligidagi Uyg'ur milliy harakati bo'lsin, tajovuzchi Xitoy hokimiyatining Uyg'urlarga yurgizayotgan zulm va qattiq bostirish siyosatidan voz kechishga
Uyg'ur xalqining milliy, diniy va iqtisodiy haq-huquqlariga hurmat qilishga dalolat qilib kelgan, ammo Xitoy hokimiyati bu samimiy takliflarga pisand qilmay, Uyg'urlarni assimilyatsiya qilib yo'qotishni tub maqsad qilgan tipik mustamlikachilik siyosatidan voz kechgani yo'q. Hozirga qadar Sharq Turkiston ham xalqarada ko'plagan siyosiy hodisalar va cho'ng o'zgarishlar yuz bergan bo'lsa-mu, ammo 1997-yili 2-oyning 5-kuni yuz bergan G'ulji voqeasi toki bugungacha vatan ichi va sirtdagi Uyg'urlar ichida o'zining ta'sirini saqlab kelmoqda. Hatto kommunist Xitoy matbuotlari va hujjat axborotlaridami izchil turda ta'kidlanib kelinmoqda. 5 fevral harakatining ishtirokchilari faqat nuqul holda G'ulji xalqining orzu-istak va talablarini emas, balki butun Uyg'ur xalqining yuragidagi o'rtaq orzu-armonlarini aks ettirgan Uyg'urlar xalqining milliy ruhi va aslo tiz bukmaydigan qaysar ham kurashchan irodasining simvoli Sharq Turkiston milliy harakatining mash'alidir. Bu munosabat bilan barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlarni dunyoning har qaysi joylarida imkoniyat yor bergan ahvol ostida namoyishlar va norozilik harakatlari bilan qaysar irodamiz va kelgusiga bo'lgan ishonchimiz bilan 5 fevral G'ulji qirg'inchiligini xotirlashga chaqiramiz. Assalomu alaykum. Dunyoning har qaysi joylaridagi aziz Sharq Turkistonlik qarindoshlarim. Bundan 29 yil burun, ya'ni 1997-yili 2-oyning 5-kuni vatanimizning G'ulji shahridagi qahramon yoshlarimiz o'zining jinini va qinini fido qilish badliga Xitoy hokimiyatining vatanimizda xalqimizga elib berayotgan diniy erkinlikni bostirish siyosatiga qarshi norozilik namoyishi o'tkazgan edi. Bu namoyish orqali bizning yoshlarimiz Uyg'ur millatining mavjud ekanligi, Uyg'ur millatining o'lmaganligi, Uyg'ur millatining diniy e'tiqodi bilan, milliy urf-odati bilan, milliy madaniyati bilan o'zining erkin, ozod, mustaqil vatanni qurib, erkin yashash, hur yashash irodasini o'tirib qo'ygan edi. Mana bu kunga hozir 29 yil bo'libdi. Bu 29 yil jarayonida Xitoy hokimiyatining elib berayotgan bu vahshiy qirg'inchilik siyosatlari texi to'xtab qolgani yo'q. Texmi avjiga chiqib 2017-yildan boshlab xalqimizni rasmiy irqiy qirg'inchilik qilish bilan yo'qotmoqchi. Aziz qarindoshlarim, biz Uyg'urlar hech qachon yo'qolmaymiz. Chunki biz Allohga ishonamiz va biz tarixda imperatorliklar, davlatlar qurgan shonliq dunyo madaniyatiga shonliq tuhfalarni qo'shgan bir millatmiz. Shuning uchun Xitoy hokimiyati mayli qaysi shaklda bizni yo'qotishga urinsin, biz hech qachon yo'qolmaymiz va biz hamon bir kuni mustaqil davlatimizni qurib, vatanimizda erkin, ozod yashaymiz. Shuning uchun aziz qarindoshlarimiz, G'ulji qahramonlarining 0 dan taban 30 graduslik sovuqdimi hech qanday tavranmasdan, shu sovuqqa pisand qilmasdan, oldida kelayotgan Xitoy jallotlarining to'liq qurollangan askarlarining qarshi ulardan qo'rqmasdan o'zining jinni fido qilish orqali o'zining erkinlikka bo'lgan irodasini namoyon qilgan. Mana bu qarindoshlarimizni eslash, bu qarindoshlarimizni xotirlash va bu kunda har xil shaklda Xitoy jallotlariga bo'lgan, Xitoy hokimiyatiga bo'lgan noroziligimizni ifodalash hammamizning majburiyati. Shuning uchun Dunyo Uyg'ur qurultiyi nomidan butun dunyodagi tashkilotlarimizni, butun dunyodagi Uyg'ur qarindoshlarimizni, barliq Sharq Turkistonliklarni mana shu 5 fevral kuni dunyoning har qaysi yerlarida namoyish o'tkazishga va o'zining bir kishilik majburiyatini ado qilishga chaqiraman. Amerika prezidenti Donald Trump Kanadani ogohlantirib, Xitoy bilan bo'lgan har qanday savdo kelishimi ularning hayot usuliga xotim beradiganligini, agar bu savdo kelishimi hosil qilinsa, barliq Kanada mahsulotlariga 100% boj qo'yish bilan javob beradiganligini bildirgan. Davosda o'tkazilgan Dunyo iqtisod munbarida Kanada bosh ministri Mark Carney dunyoning o'tkinchi emas, balki parchalanish bosqichiga kirganligini va koni qoidaga asoslangan xalqaro tartibning oxirlashganligini aytgan bo'lib,
Karnining bu leksiyasi u Beyjingdan qaytib kelib bir qancha kundan keyin yuz bergan. U Xitoy bilan yangi strategiyalik hamkorlik kelishimi imzolab, Kanadaning Xitoy elektrlik mashinalarga bo'lgan tamojna bejini 6,1% tushirgan va yilda taxminan 49 ming Xitoy elektr mashinasining Kanadaga kirishiga yo'l ochgan. Kanadaning bu qatim Xitoy ziyorati jarayonida ilib borgan uchrashishlari va dunyoni hozir holi bilan boshqarishdan iborat ko'z qarash bilan Xitoyga yaqinlashishi Amerika tarafini Xitoy mahsulotlarining Kanadani aylanib o'tib, Amerikaga kirishidan ansirash va Kanada bilan Xitoyning yaqinlashishiga bo'lgan noroziligini keltirib chiqargan. Amerika prezidenti Donald Trump 24 yanvar kuni agar Karni Kanadani Xitoyning Amerikaga mol va mahsulotlarni avatadigan port qilishni o'ylasa, u qattiq xatolashidir. Xitoy Kanadani tirkiyab butunlay yeb tashlaydi. Buning ichida ularning savdosi, ijtimoiy qurilmasi va odatdagi turmush usuli vayron bo'ladi degan yozgan bo'lib, Trump Kanadani ogohlantirib, Xitoy bilan bo'lgan har qanday savdo kelishimi ularning hayot usuliga xotim berdi. Va agar bu savdo kelishimi hosil qilinsa, barliq Kanada mahsulotlariga 100% boj qo'yish bilan javob beramiz degan. Hürmetli körürmenler, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamızning tafsilotini sundik. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Stansiyamizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.